طويل الشوق يبقى في اغترابي فقير في الحياة. Xudo xohlasa, Allohim yer yuzida hammaga nasib qilurmaydi tavof qildirib kelish. Umra amalini 50 foizini qilib bo'ldinglar. Inshaalloh gunohinglar kechirildi. Bir biringlarni tabriklab qo'yinglar. Mashalloh, alhamdulillah. Ha, qani birodarlik? Aka, shuncha umradoshingiz turibdi. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Voy voy, mana mana tug'ishgan opa singillar ham zo'r bo'lib ketishdi. Haqiqiy jannat egalari. Jannat egalari, jannat. Alloh rozi bo'lsin hammanglardan. Ana endi jannatga munosib qilsa desak bo'ladi.